Salom hammaga, sizlarga dahshat kanali. Bugun Habib Nurmagomedov va Floyd Mayweather bilan bo'lib o'tishi mumkin bo'lgan boksdagi jangiga boshqa bayet va boksyorlarni fikrini eshitamiz. Juda ham qiziq video chiqqan. Agar yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'lamiz, like yoqsa albatta. Albatta o'zi boshladik. Ana endi hammasi nimadan boshlanganini eshitamiz. 5ta vazn bo'yicha boks bo'yicha chempion Floyd Mayweather Habib bilan jangga roziligini aytgandi. Habib Mayweather promotion gen direktori bilan uchrashib, junglida faqat bitta share bor deb Mayweather bilan urush taklifini berdi. Undan keyin bo'lsa Floyd Mayweather ommaviy axborot vositalariga pulni tayyorlaydi. Habib men bilan urushmoqchi degan. Endi jangchilar bu jangga fikrini eshitamiz. Aleksandr Tokov. Agar jangni haqiqatdan ham uyushtirishsa, Habib yutadi. Bu hozircha ilojsiz, lekin Konor bilan kelishdi-ku. Floyd o'zi ham katta pul topadi. Habib ham yaxshi ishlab oladi. Floyd bu jangni haqiqatdan ham xohlasa, albatta sodir bo'ladi. Habibga albatta qiyin bo'ladi, lekin Habibni tayyorlanishiga yetarlicha vaqt bo'ladi. Konor Floyd bilan jangi davomida nafas yetishmay qoldi, lekin Habibda bunaqa bo'lmaydi, chunki uni kardiosi juda ham yuqori darajada. Habib otasi Abdulmanov turmagandi. Bu jangda Habibda yaxshi imkoniyatlar bor. Habib bu jangda faqat klinchda urushadi. Bu haqiqiy boksda ko'rinmaydi. Albatta, bizning burchagimizda Tyson Lomachenko va Rossiyaning juda ham mashhur trenerlar bo'ladi. Daniel Cormier. Agar pul tomonidan plusligini olmasa, Habib yaxshisi bu ishni qilmaslik kerak. U meni komandamdagi do'stligim uchun aytaman. Floyd uni kaltaklab tashlaydi. Habib taslim bo'lish uchun juda ham mo'jab. Chunki 12 raundchi deydi. Bu Habib uchun 12 raund kaltaklanish degan. Al Abdulaziz. Ha, boks va MMA har xil sportlar, lekin Habib McGregorni nokdaunga yiqitgan. Mayweather bo'lsa bu ishni qilolmagan. Habib Floydni nokdaunga tushirishi mumkin. Lekin nokaut qiladimi yo'qmi buni bilmayman, lekin to'chni yiqita oladi. Michael Bisping. Xudo bilan qasam ichamanki, Habib Mayweather bilan 12 raund ichida beradi. Men Habib boksda Mayweatherdan zo'r demayman, Habibda juda ham mustahkam jag' bor. Vasiliy Lomachenko. Siz shu narsaga ishonyapsizmi? Siz Floyd va Habib jangi bo'ladi deb o'ylaysizmi? Menga bu narsa yoqmayapti. Bu boshqa boksyorlarga nisbatan hurmatsizlikdir. Albatta, bu ikkisi uchun katta pul, lekin bu prosta spektakl. O'zbekiston 12ta viloyatiga avtobus, yengil mashinalar, bundan tashqari Sankt-Peterburg, Moskva, Moskva, Sankt-Peterburg, Tojikiston, Xo'jand, Dushanbe shaharlariga sifatli qulay yetmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga shundoq hozirroq telefon qiling. Albatta, kommentariyada bu fikrlarni qaysi birisiga ko'proq yoqqani va bu jang o'zi bo'ladimi yo'qmi, shuni yozib qoldiring. Men hammasini o'qiyman, aynan sizning fikringizni o'qiyman. Hammaga rahmat. Yangi bo'lsangiz, obuna bo'lamiz va like bosamiz.